Блинчик larni endi hech qachon pishirmayman. Pishirish menga emas ekan. Hech qachon o'xshamaydi, yopishib qoladi yokida bir nima bo'ladi deb ichingizda hech qachon xafa bo'lmang. Endi bugungi retsept asosida tayyorlab ko'ring, bittada o'xshab chiqadi. Ham mayin, ham yumshoq, teshik-teshik bo'lib chiqadi. Har doim bir martada o'xshab chiqadigan o'sha 3 ta stakan nomli блинчик ni tayyorlaymiz. Tuxum, shakar, tuzni solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. 2 osh qoshiq o'simlik yog'i va sutni solib, yana венчик yordamida aralashtirib olamiz. Aralashgan massaga unni solamiz. Bitta massa bo'lguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Блинчик imizni eng asosiy qismiga keldik. Qaynoqqina qaynagan suv qo'shasiz, shunda блинчик laringiz teshik-teshik bo'lib bittada o'xshab chiqadi. Videoda ko'rsatilgandek shunaqa suyuqqina xamir tayyor bo'ladi. Tovani yaxshilab qizdiramiz. Birinchisiga o'simlik yog'i survasak bo'ladi va bir cho'michdan tayyor bo'lgan massadan quyib pishirib olamiz. O'rta olovda har ikki tarafini pishirib olamiz. Tayyor bo'lgan блинчик larga xohlagan начинка ngizni solib dasturxonga tortishingiz mumkin. Turgan sari блинчик lar yumshab, yanada mayinlashadi. Bay bay bay, ishtahangizni ochib yubordimmi? Unday bo'lsa, hoziroq tayyorlashga kirishing. Agar retsept yoqqan bo'lsa, layk bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Ishtahangiz ochilsa, Robiyangiznikiga iftorga keling.